Hey yo, hai salam dostlar, sizlar bilan Leon Gaming. Bunga videoga xush kelibsizlar. Bunga videoda sizlar bilan birgalikda xullas Play for Granny Slenderina Grand Pop xullas shunaqa uzun nomi ekan, xullas o'sha o'yinni o'ynab mazza qilib turmoqga harakat qilamiz. Akalar, har doim deb videoni boshlashdan oldin barcha muammo problemasi hammasini izimda chiqib unutib yuboramiz. Videoni tomosha qilib mazza qilib dam olamiz akalar. Xo'p, xullas bu nima degani? Bu endi bizlar qochmaymiz, bizlar endi Granny Slenderina yoki o'sha Grand Pop bo'lishimiz mumkin. Grand Popda lekin mana shu narsa yo'q ekan, avtomat alam qiladigan avtomat yo'q ekan. Xullas bizlar Granny bo'lamiz, xola bo'lamiz. Bugun mazasini qochirishimiz kerak. Bizni mazamiz emas, biz mazasini qochiramiz bugun. Xullas xola bo'lamiz. Hozir ko'rib borasizlar, mana shuni ko'ryapsizlarmi akalar? Mana shunaqa o'yin topdimda. Endi bular welcome, I see you. Xullas hozir topib и ochibdi, bu yerga o'zi kelibdi. Bu yerga yashirmadimi? Xullas bu eski versiyasi nima tur ekan? Xullas ko'rasizlar hozir. Eski ana u hozir obnovlenie bo'lib, xullas ko'tarilib yopib ketganim. Lekin bu obnovleniya bo'lgan narsalarni qo'shmagan, ya'ni yerto'ladan u poyezd yo'q, xos ko'rsatdim sizlar uchun. Sosini ovozi bor chut. Hidi kelyapti aka. Bundan biroz tiqilgani hid sezmayapti, shunga ham baribir sezyapman. Mayli. Shita qo'yam, shuni ko'rinsa bo'ldi. Mana ko'rdinglarmi? Yutdi, turdi, bu yerda kirib bo'lmayapti. Lekin menimcha Granny xolalar kirolar edi. Mana shundan chiqadi u sossi. Bo'l, biz topishimiz kerak o'shani. Dam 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 dam. Endi bemalol qo'rqmay yuraveramiz. I see you. Men seni ko'ryapman, chiq. Hay deb yuramiz. Bemalol. Bu yerda ham yo'q. Cho'ti nimagadir ko'rinmayapti. Balki bu yoqdadir. Balki bu yoqdadir. Ovoz eshitilmayapti, cho'ti bu yerda yo'q. Sossi nega ketib qolibdi u? Ha. Bu yerda eshik yo'q edi. Nimaga eshik qo'yibdi, bilmayman. Ko'rinmasin deb yaptira, shunaymi? Mana bitta ham eshik yo'q, sossilar. Eshik qo'yib tashlabdi. Bizlar o'sha shunaqa, biz shunaqa anavi bo'lgan paytimizda anavi bo'ladi. Mamatga taxtani qo'yibdi. Voy, bu bularga sharoit zo'ru. Bularni sharoiti yaxshi. Mani paytimda bunaqa emas. Mani paytimda bunaqa emas, esinglarda bo'lsa o'tgan safar qocholmadik. Okay, bo'ldi, buni xullas internetda o'ynayotgan paytda reklamalar chiqib, nimalardir xullas bo'lar ekan bizga aytyapti. Bu yerda yo'q. Balki bu yerdadir. Qirg'ani o'ldirib ketmayaptimikan? Sossi chiqib bo'lmayapti. Хорошо. Хорошо. Biz ana sossini topishimiz kerak, ketib qolmasligi kerak-da u. I see you. Ovoz eshitilmayapti. Ah, mana. Yes, sossi. Bu yoqqa kel. Ha-ha. Endi mendan qocha olmaysan. Voy, shu yerdan cho'ti qocha oladi deganga o'xshab. Men seni topdim. Loyvachi. Next two. Ko'rdinglar, men seni shuni tez qo'ydim, bo'lsa yo'q, tugatdi. Hayot tugadi uni. Ikkinchi kun, 5 kunmidi? Da, 5 kun edi. 5 marta mazasini qo'ysak bo'ldi. Hayo, qanday go'zal bu olam, bir qara. I see you.
Nimaga xola bu yerdan qochishini bildim. Lekin bizda tuzoq yo'q ekan. Xullas xola u yoqqa kira olmasligini bilar ekanda. O'shaning uchun. Ha. Ye qanday ay qanday? Ananib ketay, ananib ketay. Yesilcha bizni ko'rayapsanmi, ko'rmayapsanmi bilmayman. Chetaq. Sassu, nima deysan? Ko'rdilam, men o'zim yortashman, bunaqa narsa menga cho't emas. Voy. Ko'rdilam. Davom etamiz. Davom etamiz. Xola bo'lib o'ynayapmiz. Cho'ti biz yortashyapmiz ekla. Xo'p, bu yerda yo'qmi? Bu yerda yo'q. I see you. Hello, mazı. Aha. Bitti yok. Çöktü pastı bina şunu şeyti akıp koruyemiz yok böyle. Şuradan kaytıyorum zekeler. Yok şartmaz. Yok da yok buluş mümkün. Hop. Mən şu bir yaq tərəfi şuna gözümüzü qırıb ilə təşləb gəlirik. Yezdi çöğə. Yox ikən. Xolanı uzaqdan körə almazlıq səbəbini həm bildim mənə. Görürsənmi? Xolada çötü maşın nəqə ikən. Zirini. Pəs ikən. Üydə yox mənə yox boya? Okey, yes. Sası çıxır ərkən də şuyum. Yo'q, bu yerda ham yo'q. Demak, ko'chada bo'lishi mumkin. Xo'p. Cho'tuni ovozi eshitilmayapti. Yesli cho'ti tepaga chiqib ko'ramiz, agar yo'q bo'lsa tashqariga chiqamiz. Sababi yo'q deb yutdi. Yo'q, demak, tashqarida u. Sossi tashqarida nima qilyapti ekan u? Nima qilyapsan tashqarida? Balo bormi tashqarida? Bizni mamani tushirmayapti. Хорошо. Mən bunu açıbdi. Xazı tapsam, ne dayı bu xazı? Yəni, bir dək onu getədi. Üçlə böyle məndi. Üçlə böysəm qolçəyizdən, nəmə kələdi qolçəyizdən? Qaçalməyisiz, bəri məndi. Böyle deyən nə? Yaxı, biz çüşk et almayımız əkən, əbsus ət almayımız, məli. Xoq, qan əndi bu? Bizni, qahraman, bizni, məjik, yəgər, səssi, yürməyəbdi bu. Yə, qan əqqəb. Ии? Дару ма? Йоп, барасаты, бу... Больше мумкун амас бу? Біз қачу... Йокай... Давай, гирин папу ламс. Давай, нет бу... Қарақ бұл күрді, дару. Больше мумкун амас. Мән бі білен қоям сенді. Өткен сапар анау тазір қымапты. Əndi bu bilən Qoyan soğuz məşdən Çıxıb gələdi Sası Qaçırı vardın Vay Bəqə ki Yox Yox bu Qirəni qonurlar ki qarşı qanaq qəb Yox prosud Akələ qoydulam videonu arxaya qətər qəl nə qaz Bəqə qaçdım yox Bəqə qaçdım yox
Belki bir yok kaçkendir. Mene iken. Akele bayağı videonu kaytarıp böyle saltu atıp gitti bu. Mümkün olmaz akır girindi konuları. Bu Green Pop'ta hayal kılıyken, joyga spam kılıyken. Ben şimdi seni bildim. Aha. Va mene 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 mene. Biz ne obadımız kılap çöktü. Bir yok da yok. Birden iyi koç gitti. Pastga qochmadimi? Yo'q, tashqariga ketgan menimcha. Voy, darro ko'rgandik, lekin yo'qotib qo'ydigan darro. Lekin qana qilib darro mashinani tuzatdi. Yo'q, birisi. Mashinani oldi, kutamizmi akalar? Kechir, mashinani oldi. Ye? Aha. Xo'p, akalar, biz qaytdik va mana shu bo'lamiz yana. Nimaga bu bunaqa bo'lib qoldi? Nimaga? Bilmayman, lekin biz yoki Chiterski anovni topganimiz uchunmi? Anovni xullas, anov mejmojnan oldiga kelishini bilib qo'yganimiz uchunmi, bilmayman. Nimagadir bizni otvordi. Bilmayman. Hozir ko'ramiz, mashinada qochadi, ya'ni bu menimcha buning yoniga yo'l yaqinlashtirmasligimiz kerak. Maksimani shu yerda qo'riqlab ana onlayni tajribani berishim kerak. Xullas, akalar, ko'ramiz hozir. Shita, qo'yamiz shuni kelish bilan. Bejirizga chup etib solamiz, bo'ldi, shu. Mashturamiz. Biz anov bo'lamiz. Anov Krisa bo'lamiz hozir. Krisa rejimini yoqamiz. Davay. Menimcha bu o'zini anovsi emas-da bu. Greenning shaxsan kompaniyasining o'zi ishlamaganda. O'shaning uchun balki qotgan bo'lishi mumkin. Qotib qoladi xullas. Bu telefondan emas, diqqat eslatib o'taman. Ofitsialni bo'lmagan uchun menimcha. Chitak bo'ldi shu. Bu kelmaydi menimcha, kelmaydi. Nimaga? Balki kelar. Welcome. Oh, oh. Chaq bol. Davay. Mujik bo. Mujik bo. Davay, mujik bo. Wow, wow, wow. Ko'rib ketgani bo'ldi, afsus ko'rib yo'q ekan u. Mujik bo. Davай. Сасы. Жоқ бұтты. Ахахаха. Біліп қолдың, а? Қатты кеттің. Сасы. Бетті жоқ. Тепеге шықты ма екен, а? Hop. Mhm. Qani ekan endi bu? Sassi. Qatta bo'lishi mumkin bu. Buni topsham bir azobda. Uyni ichida qidirsang uyda bo'lmaydi, tashqarida qidirsang tashqaridan topa olmaysan. Qanaqa qilib? Mahallalarni endi tushunib qol. Aha. Okay. Yo'q, bu yerda yo'q. Ko'p prosta yer to'laga tushmaydimi shunda? Hayot, e? The Prince save exit stop him. Mashki xos kelat deyapti, qarachi. Sasını toxtat deyapti. Okay.
Я? Вертолет? Ёпер, это бы гренный хонулар, ну, бузу ташла, да? Вертолет гренный, да? Учинчисында, яна, кинчисында хочар, да, учинчисында борма, да? Ёпер, это... Менеге чықамыз, хоп. Азилар, манымча, бүгінге видео шуйгача етады. Көрамыз, агар Прайс бөді нормальный лайклар, нормальный болса, ва комментарий осы қолдырсалы, доғымын чықараман. Сізлер білән, Леон Гейминг болды, кенге видеоларда көшкінші қайыр, соғ, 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 соғ